tadbir qildi uchun kottej deganda yoki kafe restoran qurish uchun super narx ikki joyni sotuvga qo'yilyapti. Taxmin qilib turinglar, narxini esa oxirida aytib o'tamiz. Bu joyimiz fasadiga keladigan bo'lsa 36 metr, ichkariga 66 metr, umumiy maydoni 24 sotuv. Bu yerda kanalizatsiyadan boshqa gaz suv hammasi bor. Endi biz hisoblab chiqdik, kottej garodokda 4 tadan 10 tagacha bu yerda kottej bo'lsa bo'lar ekan. Endi nimaga kafe restoranga bo'ladi deymiz, uni hozir tushuntirib o'tamiz. Sababi bu joyimiz yo'lning yuzi birinchi linda joylashgan va eng zo'r joyi bu hovlimizning orqa tarafida 3 sotuv zaxmati bor. Bu joyni xolasiz parkovka, xolasiz bog' qilib foydalansiz bo'ladi. Endi manzilga aniqlik kiritadigan bo'lsak, bu yog'imiz Yashnobod tumani Tuzel. Manzil Tuzel havasiga 500 metr. Bu yoqdan esa Atom universitet, Olimpiyskiy garodok, yangi O'zbekiston bog'iga 2 km atrofida joylashgan. Eng qiziq joyi bu narxi. Narxi bu atroflarda 20 mingdan baland bo'lgan joyda bizani kanal nomidan 17500 ga sotuvga qo'yilyapti. Kimga qiziqqan bo'lsa, egalarimni tagida qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, yana manzilga o'tib, chiroylab qibarga qilsangiz bo'ladi. Salomat bo'ling.